kimyoviy muvozanat 42 test butan va izobutan izomerlanish reaksiyasining konstantasi demak butandan izobutanga o'tishi butan bu to'yingan uglevodorod 4 ta demak uglerodga ega ssh uch ssh uch ssh ikki ssh ikki agar bu izomerlanish reaksiyasiga uchrasa ushbu ko'rinishdagi izomer moddani hosil qiladi ssh uch ssh uch s sh uch s sh bu buta izomeri ya'ni bu shunaqa reaksiya deb aytishimiz mumkinki a dan b hosil bo'lish reaksiyasi bir bir koeffitsiyent bilan endi tezlik konstantalari berilgan k bir taqsim k ikki ya'ni to'g'ri reaksiyani tezligini teskari reaksiyani tezligini konstantasiga bo'ladigan bo'lsak k m kelib chiqadi ya'ni muozanat konstantasi kelib chiqadi hop to'g'ri reaksiyani tezligi konsantas berilgan 80. ya'ni butandan kind of izo butanni hosil bo'lishi teskari reaksiyani tezlik konsantas berilgan yigirma ya'ni izo butandan butanni hosil bo'lishi demak to'rt bo'ladi km to'rtga teng bo'ladi 29 to'qqiz butandan hosil bo'lgan aralashmada nechta birlamchi uglerodga bog'langan vodorod bor Xo'p, endi butanni molini hisoblaymiz birinchi demak 29 to'qqiz gram butan ekan butanni 1 molini massasi 58 bo'ladi ya'ni C 4 H10 yig'ilgan formulasi bu Molekulyar ko'rinishdagi demak hisoblaydigan bo'lsak 4 ta uglerod 48, o'nta vodorod o'n va ellik sakkiz massaga ega bo'ladi endi yigirma to'qqiz gram modda ellik sakkizga bo'ladigan bo'lsam nol besh mol bo'ladi nol besh mol bu yerda konsentratsiya ham juda ham shart emas chunki ikkalasini ham yonidagi sixometrik nisbatlari birga teng ya'ni tenglamani o'ng tomonidagi sixiometrik nisbatlar yig'indisi chap tomonga teng bo'lgan paytda kmni joyga nima qo'ysa ham bo'ladi mol qo'ysa ham bo'ladi konsentratsiya qo'ymasdan ho'p endi bu yerda km to'rtga tengligini bilamiz qanchadir butan reaksiyaga kirishgan va xuddi shuncha hosil bo'lgan izo butan muvozanatda konsentratsiyada muvozanat konsentratsiyada bo'ladi x izo butan va nol besh minus ix butan ya'ni butan dastlabki konsentratsiyasi 0.5, x qanchadir reaksiyaga kirishdi va 0.5 minus x qoldi Ha, muvozanatda dastlab yo'q edi izo butan hosil bo'ldi x mol va km mana shunga teng bo'ladi 4 ga teng ya'ni izo butanni konsentratsiyasini butanning muvozanatdagi konsentratsiyasiga bo'ladigan bo'lsam km chiqishi kerak ushbu tenglama bo'yicha endi ishlaymiz nol 4 ga ko'paytirsam 2 2 minus to'rt x barobar kga demak 5x barobar ga x barobar demak 2 ni 5 ga bo'ladigan bo'lsam 0.4 ga x 0.4 ga teng bo'lishi kerak x agar 0.4 ga teng bo'lsa 0.4 bo'lsa 0.4 bo'lsa 0.1 qoladi maxrajda 0.4 bo'ladi suratda demak 4 chiqadi haqiqatda to'g'ri demak 0.1 mol muvozanatda mana bu butan bor muvozanatda nol to'rt mol izo butan bor nol to'rt izobutan bor Butanda Uh, demak birlamchi uglerod birlamchi uglerod nima degan birlamchi uglerod shunaqa uglerodki faqat bitta uglerod bilan bog'langan bitta uglerod bilan uglerod uglerod bog'ini hosil qilgan mana bu o'rtadagi ikkita uglerod bu ikkilamchi uglerodlar ikkita uglerod bilan hosil qilgan mana buni o'zi bu, bu ikkita uglerod bilan bu bu ikkita uglerod bilan ikkita mana bu chekkadagi hozir qizil bilan belgilab ko'rsataman mana bu ikkita chekkadagi uglerod bu birlamchi uglerodlar bularda uchtadan vodorod bor izo butanda mana shu birlamchi uglerod 3 ta. 3 ta birlamchi bitta uchlamchi uglerod bor Izobutanda mana bu uglerod bu uchlamchi uglerod hisoblanadi demak izobutan 0.4 mol demak uglerodga bog'langan vodorod atomini so'rayapti bu yerda qarang 9 ta vodorod atomi bor moli 0.4, ya'ni 9 ko'paytirilgan 0.4 bu uch butun olti bu yerda esa 6 ta bor moli esa 0.1. bir nol bir qoldi 0.4 to'rt reaksiyaga kirishib ketdi bu yerda bo'ldi demak 0.6. demak 3.6 ga 0.6 ni qo'shaman hammasi yig'indisi aralashmadagi umumiy birlamchi vodorodlarni birlamchi uglerodga birikkan vodorodlarning moli chiqdi 4.2 mol 4.2 mol yoki 1 mol moddada n Avogadro sonicha zarracha bo'ladi ya'ni oltiyu nol darajasi 23 bu n Avogadro. E yoki o'sha mol to'rtu ko'paytirilgan n Avogadro degani bu to'rt mol degani mana shu C variant demak C variantni olishimiz kerak